Sevinch! Tinchlikmi? Nima baqirasiz? Olib kel mana telefonda. Kodini ochib ber. Nima qilasiz telefonimni? Kodini ochib ber dedim men Bu senga. mani shaxsiy mulkim. Men senga Instagramga kirishga ruxsat berganim, bilgan ishingni qilasan deganim emas. Sani dedim men ko'chada bosh ko'tara olmay qoldim-ku. Ochib ber Nima telefonni. qildim man? Nima qilding? Endi nima bo'lyapti? Nega baqir-chaqir qilyapsizlar? Ona. Nima bo'ldi? Mani maraz dedi. Men ko'chada boshimni ko'tara olmayapman. Telefonni berasam yo basharangni buzib tashlayman. Menga qarab nima bo'ldi? Olib kel mana bu telefonni. Kodini ochib ber. Yo'q, Ochib ber dedim. Ochmayman. Bunda mani shaxsiy narsalarim bor. Men senga ochib ber deyapman. Qizim, yomon narsa bo'lmasa ochib bera qoling. Ochib bering, bolam. O'zi hamchi вообще zo'r tushar rasmga faqat. Senga 2 daqiqa vaqt. 2 daqiqa. O'zing Mana shu qaytib mana shu o'zingni bos. uyga turqingni ko'rmay. O'zingni bos, bolam. Urib bir nima qilib qo'yishim mumkin. Lekin sen marazsiz deb qamalib ketishni xohlamayman. Tushundingmi? Yo'qol! O'zingni bos, o'zingni bosib ol.